Assalomu alaykum. Navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Men o'tgan darsdagi o'rgatganlarimga qo'shimcha sifatida, ya'ni o'tgan darsning davomi sifatida HTMLning boshlang'ich fundamental tushunchalari bilan tanishamiz. O'tgan darsda ba'zi bir teglar bilan tanishib chiqdik. Endi umuman har bir tildagi kabi HTML tilda ham sintaktika bor. Ana o'sha sintaktika bilan tanishamiz. Xo'sh, sintaktikani ko'rsatishda mana bu Pastroyka.ru saytidagi ajoyib bir qo'llanmadan foydalanaman. Ushbu qo'llanmada mendan-da yaxshiroq qilib tushuntirishgan. Aynan HTML qanaqa yoziladi, qanaqa qismlardan iborat. Ketma-ketligi qanaqaligi. Buni ko'rib turgan rasmingizda mana HTML faylning ikkita qismdan iboratligi ko'rsatilyapti. Birinchisi head qismi, ikkinchisi body qismi. O'tgan darsda ta'kidlaganimiz head qismi fayl haqidagi ma'lumotlar bo'lsa, body qismi HTML sahifani ko'ruvchi insonlar uchun mo'ljallangan ma'lumotlardan iborat bo'ladi. O'sh HTML teglarini e'tibor bergan bo'lsangiz, o'tgan darsda aytganimizdek, burchakli qavs, ya'ni katta kichik belgisi oralarida yoziladi. Boshlovchi teg o'zini ichiga oluvchi teglarning oxirida yopiladi. Mana bu yerda shu haqda batafsil to'xtalgan. Mana birinchi teg ochildi, uning ichida ikkinchi teg ochildi. Uning ichida 3-chi tag ochiladi. Keyin avval 3-chi tag yopiladi, keyin 2-chi tag yopiladi, ana undan keyin 1-chi tag yopiladi. Mana shu sintaktika to'g'ri hisoblanadi. Mana quyidagisi esa noto'g'ri xato sintaktikaga misol keltirilgan. 1-chi tag ochilyapti, 2-chi tag ochilyapti, 3-chi tag ochilyapti, 3-chi tag yopilyapti va 1-chi tag yopilib qolyapti. Mana bu holatda mana bu ochilgan ikkinchi tagning yopuvchisi birinchi tagning tashqarisida qolib ketyapti. Bunaqa bo'lishi xato hisoblanadi. Shuning uchun o'tgan darsimizda aytgandek, bitta tagni ochdingizmi, uning yopuvchisini birdaniga yoping. Ana undan keyin orasiga kursorni qo'yib, uning ichiga yozmoqchi bo'lgan kodlaringizni yozing. Demak, sintaktikaning asosiy qoidasi shundan iborat edi. Bundan tashqari mana elementlari ko'rdik. Endi atributlar bilan tanishamiz. Atributlar bu elementlarning xossalari hisoblanadi. Har bir element bir bo'lak sifatida o'z atributlariga, ya'ni xossalariga ega bo'ladi. Atributlarning yozilish qoidasi esa element ochilgandan so'ng atribut nomi barobar va qo'sh tirnoq ichida uning qiymati ko'rinishida yoziladi. Masalan, mana HTML elementiga language, ya'ni length atributi berilyapti va uning qiymati sifatida NUS, ya'ni ingliz tilining Amerika varianti ko'rsatiladi. Mana bu misolda esa paragraf tagiga title, sarlavha atributi berilyapti-da, unga qiymat sifatida about web3 schools o'sh qiymati berilyapti. Mana try yourself ga borsak, unda o'sh ushbu mana bu paragraf haqida gap ketyapti. Title propertiesi sichqoncha o'sha element ustiga olib borilgandagina ko'rinadigan atribut hisoblanadi. Ya'ni uning qiymati. Mana hozir o'sha paragraf ustiga sichqonchamizni olib borsak, mana title chiqyapti. Ya'ni about web3 schools. O'sh boshqa propertiyalar ham xuddi shunaqa ko'rinishda beriladi. Mana A elementiga
Xref. Property'si veriliyordu ve onun kıymet sıfatı da bana link veriliyordu. Yani bu tek link ilan kılış tek hesablanadı. Bu bile hazır tanışıp çıkamaz. Hoş demek. Bana rasım kursatabiliyordu tek ve bir asosan şu tekler misolida ko'rsatilibdi. Mana ba'zi bir atributlarning ro'yxati. Alt atributi disabled, href, id, source, style va title. Bu yerda izohlar bor. Ve qisqacha ko'rib chiqdik. Endi batafsil to'xtalib o'tamiz. Keling, mana shu qismidan boshlaymiz. Yozib ko'ramiz. Title mana. Qo'shtirnoq ochib yopamiz. Ushbu pi deylik. Ushbu pi ehson haqida. Ctrl S ni bosib xotirga olamiz va brauzerga qaytib mana bu darslar nuqta log virtual domenimizdagi index.html sahifasini qayta yuklaymiz. Shunda mana bu ushbu maqoladagi boshlanuvchi paragraf title atributili paragrafga aylanadi. Ustiga sichqonchamizni olib borsak, mana bizda ham title atributi ishga tushdi. Demek title'ın nimaligini bilib oldik. Sichqonchani ustiga olib borganda chiqadigan atribut ekan. Bu tab bizga kerak emas. Endi demak href atributi ishlatiladigan linklar e'lon qilinadigan a-tagiga to'xtalamiz. Href atributiga to'xtalishdan oldin a-ning o'zi nimaligini bilib olaylik. A bu web sahifalarning interaktivligini ta'minlovchi eng ko'p tarqalgan, ko'p ishlatiladigan taglardan biri hisoblanadi. Ushbu tag yordamida foydalanuvchilar bitta tugma, rasm, yozuv ustiga bosish orqali boshqa sahifalarga o'tib ketishlari mumkin bo'ladi. Texnik tomonlama aytadigan bo'lsak, brauzerning mana bu adres bariga belgilangan query string ko'rinishidagi buyruqni berishlari mumkin bo'ladi. Keling, tagiga misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi misolimiz soddaroq misol bo'ladi. Mana shu A tagining eng zaruriy ko'rinish, eng minimal ko'rinish. Bundan kami уже bu tag xato yozildi degan. Xo'sh, gipper havola deymiz. Endi bu yerga birorta manzilni berishimiz kerak. Xo'sh, masalan mana shu manzil. Qo'yib qo'yamiz bu yerga. Endi sahifani qayta yuklasak mana gipper havola linkimiz ko'rindi. Ustiga bossak endi mana ko'rib turganingizdek brauzerning adres bariga buyruq berdik. Mana shu manzilni och deb. Endi boshqacha qilib aytganda buyruqlarni tugmalarga biriktiradi. Aynan query stringlarni. Xo'sh, endi bunga ba'zi bir boshqa propertilarni ham berib ko'ramiz. A tagi ba'zi bir umumiy
propertiler bilan birgalikda o'zining maxsus propertilarini ham o'zida saqlaydi. Masalan, href propertisi a dan boshqa yana ba'zi bir elementlardagina ishlatiladi. Boshqa elementlarda bu narsa ish bermaydi. Xo'sh, a ning yana bir foydali propertisi bu target propertisi hisoblanadi. Target propertisi aynan mana shu havolaga bosganimizda masalan bu sahifa mana shu tabda qosinu, lekin mana buning manzili yangi tabda ochilsin deydigan holatlarda ish beradi. Mana shunaqa holatlar blank yozamiz. Sahifani qayta yuklaymiz, keyin bosib ko'ramiz. Mana o'zgarishni ko'rib turibsiz. Bizning mana bu HTML sahifamiz brauzerimizda saqlanib qolgan holda. Xo'sh, bosgan havolamiz yangi tabda ochildi. Demak, A tagi asosan mana shunaqa ko'rinishda ishlatiladi. Xo'sh, targetdan boshqa bunga masalan title berib ko'ramiz. Title web 3 schools saytiga o'tish deb qo'yamiz. Endi mana sichqoncha ustiga borsak, mana web 3 schools saytiga o'tish degan ma'lumot chiqdi. Shu o'rinda bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda atributlar ikkitalik qo'shtirnoqda qiymat berilyapti. HTMLda qiymatlar odatda ikkitalik qo'shtirnoqda beriladi. Bittalik qo'shtirnoqda berishingiz ham mumkin. Lekin imlo madaniyati sifatida ikkitalikdan foydalanadi HTML. Mana hozir sezgan bo'lsangiz, ranglar o'zgarib qoldi. Mana matnni o'qidi, lekin hozir bittalikka qo'yganimda matnlar boshqacha bo'lib qoldi. Keling, nima bo'ldi bir ko'ramiz. Mana bu yerda biror bir xatolik ko'rinmaydi. Sababi hozirgi brauzerlar HTML bilan bog'liq ba'zi bir xatoliklarni ham tuzatib, to'g'rilab ko'rsata oladi. Lekin aslida bu yerda xatolik bor. Ya'ni title, mana bu giper havolamizning title atributi yopilmay qolgan. Lekin mana brauzerimiz odatdagidek ko'rsatyapti. Mana shunaqa holatlarda dasturchi sifatida sizlar agar bittalik qo'shtirnoqdan foydalandilaringizmi, uning ichida yana qo'shtirnoq ishlatishga to'g'ri kelib qolsa, ikkitaligidan foydalanishingiz tavsiya etiladi. Yoki ekranlab foydalanish tavsiya etiladi. Aynan HTMLda bu narsa ahamiyatga ega bo'lmasa ham, lekin mana ekranlash foyda bermas ekan, boshqa tillarda rejadagi xudo xohlasa o'rganadiganimiz PHP, JavaScript kabi tillarda bu narsa juda muhim hisoblanadi. Men atributlarga qiymat berayotganimizda ikkitalik qo'shtirnoqdan foydalanishimiz maqsadga muvofiq ekan. Xo'sh, men aynan targetning boshqa qiymatlariga to'xtalib o'tmayman, sababi ular uncha ishlatilmaydi. Umuman HTML tili juda ko'p foydalanilsa-da, uning barcha elementlari foydalanilmaydi. Shuning uchun men aynan HTMLga ko'p to'xtalmaslik uchun sizlarga amalda ishlatiladigan tomonlariga to'xtalib o'taman. Qolgan tomonlarini o'zingiz batafsil o'rganib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xudo xolasa darslarimizni yakunlab, amalda qanaqadir loyihalar qilgan paytingizda. Xo'sh, demak, A tagining asosiy atributlari shulardan iborat. Bundan tashqari
ID. Giver havale. Ve class atributlar ham. İşletilişi mümkün. Bana bu oynaya hayran bulmayın. Bu aynen men işletiyotgan Sublime Text dasturining registratsiya qilinmagan versiyasi bo'lgani uchun chiqadi. Aynan kalit sotib olmasangiz, Sublime Text'te mana shu narsa sizni bezovta qilishi mumkin. Har 20 marta xotiraga olganingizdami chiqadi. Meni bu narsa bezovta qilmaydi. Shuning uchun aynan shu narsani yo'qotish uchun kalit sotib olishni o'zimga lozim topmayman. Demak, ertagi bilan tanishib chiqdik. Eytagining yana taklif qiladigan imkoniyatlar sifatida bu yerga yozuv emas, balki boshqa narsalarni ham berishimiz mumkin. Shunda o'sha narsalarga bosganimizda ham mana shu yozuvga bosganimizda yangi sahifa ochiladigan bo'ladi. Masalan, rasm qo'yish mumkin. Rasmni qo'yib ko'rsatishdan oldin aynan rasm qo'yishdagi bilan tanishib chiqamiz. O'sha rasm qo'yishdagi mana image tegi bilan qo'yiladi. Bu tagning A va ungacha o'rgangan heading va paragraf taglaridan farqli jihati ushbu tag juft tag emas. Ya'ni uning yopuvchisi yo'q. Mana bunday qaranglar. Ochilyapti, keyin o'z ichiga nimalardir olyapti-da, keyin u yopilyapti. Masalan, paragraf ham ochilyapti, o'z ichiga mana matnni olib, keyin yopilyapti. Lekin image tag yopilmaydi. Bu o'zi bori shu. Kelinglar, mana bu source atributi bilan tanishamiz. Source atributi rasm qayerda turganligini qiymat sifatida o'zida saqlaydi. Birorta rasm qo'yib ko'ramiz. Masalan, mana bu rasm. Rasm mana shu. Shuni manzilini olamiz. Qancha u tugmasini bosamizda kopirovat URL kartinki. Keyin source ga qo'yamiz. Mana qaranglar, http xo'sh pastroyka.ru/html ichida html body.gif degan rasm ekan. Xotirga olamiz. Keyin qayta yuklaymiz. Bu sahifamiz. Mana rasm ko'rin. Xo'sh, control U tugmasini bossak, mana ko'rib turganingiz boyagi yozgan tagimiz fayli bu rasm bu yerda chiqdi. Endi savol tug'iladi. Saytda o'zida turgan rasm bo'lsa-chi, masalan, birorta papkasida turgan rasm, u qanaqa ko'rsatiladi? Uni ko'rsatishimiz uchun biz qo'shimcha yana bitta bilimga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Papkalarning yo'lini ko'rsatish. Papkalarning yo'lini ko'rsatish Linux operatsion tizimi formatida bo'ladi. Windows'dan farqli jihati asosan ichida degan ma'noni beruvchi slash belgisi backslash emas, forward slash ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni backslash bu mana bu. Forward slash esa bu. Demak, Windows'da backslash qo'yilsa, biror papkaga kirish uchun. O'sh Linux'da forward slash qo'yiladi. Mana misol qilib ko'rsatamiz. Mana cmd deymiz. Mana o'sh mana bo'lardi. Ya d 2 nuqta bo'lardi. Mana d diskga o'tib oldik. O'sh mana cd kirish buyrug'i change dir deb aytish mumkin qisqartmasi. O'sh aynan hozir mana shu public HTML papkasiga kirib boramiz. Web server tab tugmasini bossak, mavjud papkalarni davomini ko'rsatadi. Endi backslash qo'yamiz. HTdocs, yana backslash qo'yamiz. Darslar.log, yana backslash qo'yamiz. Bu papkalar bor, shu uchun tabni bosganimda davom ettiryapti operatsion tizimning o'zi. Keyin public HTML mana papkasiga kirdik. Mana sezgan bo'lsangiz, biz hozir mana shu public HTML, ya'ni mana bu papkaning ichidamiz. Endi dir tugmasi buyrug'ini bersak, ichidagi bor narsalar ko'rsatadi. Ya'ni mana bitta index.html
faylimiz bor ekan va media degan papkamiz bor ekan. Bundan tashqari nuqta va 2 nuqta papkalari ham bor. Bu papka emas, aslida bu papkadan chiqib ketish uchun kerak bo'ladigan qanaqadir ma'lumot. Bilmadim bu nima deb ataladi. Mana hozir mana shu 2 nuqtadan foydalanamiz. Bu 2 nuqta nima uchun kerak? CD deymiz. Masalan, hozir biz public HTML da turibmiz. Biz darslar.log ga chiqmoqchimiz, bitta pog'ona tepaga chiqmoqchimiz. Buning uchun qaytadan ddisk vserver htdocs darslar.log deb kirmaymizda. Shunchaki 2 nuqta deb enter bosamiz. Shunda biz mana hozir public HTML dan o'sh darslar.log ga o'tdik. Endi yana dir desak, mana bu yerda boshqa papkalar bor. Logs va public HTML. Masalan, logs ga kirib ko'rmoqchi bo'lsak, cd Xo'sh, logs. Mana biz hozir logs damiz. Endi mana shu holatda public HTML ning ichidagi birorta fayl kerak bo'lib qoldi. Yoki public HTML ichini ko'rmoqchi bo'ldik. Mana shunday holatda Linuxda ishlataman, hozir Windowsda ishlatib ko'rmaganman, hozir tekshirib ko'ramiz. Dir deymiz. 2 nuqta, keyin public HTML. Mana qarang. Biz hozir logsni ichib turibmiz, lekin 2 nuqta yordamida biz logsdan chiqib oldik. Shunday holatda biz darslar.log'damiz. Darslar.log ichida public HTML bor. Aynan public HTML ichini dir qilmoqchimiz, ya'ni ko'rmoqchimiz. Mana demak ishladi. Biz logs papkasida bo'lgan holatimizda undan tashqarida turgan, un bilan yonma-yon turgan public HTML papkasining ichini ko'rdik. Aynan mana shu 2 nuqta bizga kerak bo'ladi. Xo'sh, Linuxda ham web developmentda ham mana shu usulda ishlanadi, faqat backslash o'rniga forward slashdan foydalanadi. Endi men sizga vizual ko'rinishda ham misol keltiraman, chunki tushunmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Biz hozir mana bu papkada edik. 2 nuqtani bosish bilan biz bu yoqqa chiqdik. Keyin logsga kirdik. Logsda tura turib yana 2 nuqta buyrug'ini bergan holatda chiqib ketmasdan, ya'ni change dir qilmasdan dir yordamida mana bu papkani xo'sh, nima deymiz? Ichini ko'rdik. Demak, hozir biz ishlayotgan fayl, mana bu fayl, buning yonida media degan papka bor. Media degan papkaning ichida image degan papka bor. Image degan papkada mana ikkita rasm bor. Keling, mana shu rasmni biz mana bu rasm tagimizga ko'rsatamiz manzilni. Xo'sh, biz hozir index HTML da turibmiz. U bilan yonma-yon media papkasida turibmiz. Qarang, men 2 nuqta bermadim. Sababi 2 nuqta bu papkadan chiqish. Agar men 2 nuqtani bersam, hozir public HTMLdan chiqib ketib qolaman. Lekin menga kerakli papka public HTML ning ichida turibdi mana. Shuning uchun mana public HTML deyman. Keyin forward slash qo'yaman, ya'ni media papkasining ichida image papkasi bor. Image papkasining ichida degani bu forward slash. Keyin mana bu fayl bor. Faylning kengaytmasi ham yozilishi kerak. Adashmasam JPEG. Ha, mana JPEG ekan. Xotirga olamiz. Keyin brauzerga o'tib refresh qilamiz. Mana rasmimiz chiqdi. Bu degani biz manzilni to'g'ri ko'rsatdik degani. Endi keling, ushbu faylni o'sh bu yerda nusxalash imkoniyati yo'q ekan. Buni kesib olamiz. Ctrl X tugmasini bosyapman men hozir. Logs ichiga qo'yamiz. Bilmadim, lekin logsdagi rasm logsdagi rasmni ko'rsatmaydi, chunki HTTP'de dostu berilmagan. Mavnaq qilamiz yaxshisi. O'ziga qaytarib qo'yamiz. Indeksni olamizda. Xo'sh, mana shu yerda yana bitta. Menda nimagadir Windowsingda sal nosozlik bor. Xo'sh, new folder. Medianing ichida yana bitta yangi papka ochamiz. Pages degan masalan. Yo, pages ni keling bu yerda ochmaymiz.
Midye bilan yonma yon açamiz. Midye bilan yonma yon açtığımız için public HTML'ga bu tugmaning bosim new folder pages deymiz. Pages'de yangi HTML fayl açamiz. Yangi HTML faylimiz ham xuddi mana shunga o'xshaydigan bo'ladi. Shuning uchun Ctrl A bu belgilab olib, Ctrl C nusxalab olib, Ctrl V qo'ydim. O'sha endi buni xotirga olamiz. Masalan, buni image HTML deymiz. Mana image HTMLimiz bor. Mana buni o'zgartirmaymiz. Qani nima bo'lar ekan? Xo'sh. Pages hozir qarang, xuddi aynan rasmda ko'rsatilgan rasm manzilini ko'rsatganda ko'rsatamiz aynan brauzerga. Demak, darslar.log ning deb murojaat qilganimizda Apache'miz public HTML'da ochadi. Boshqacha qilib aytganda biz hozir public HTML papkasini ko'rib turibmiz. Public HTML ichida media degan papka bor. Mana. Mana media. Qarang. Images'ga kirsam, mana qarang, slash images ko'rasiz. Yo'l ustiga bossam, mana rasm to'liq manzilini beradi. I pages degan papka. Pages'da mana image HTML. Ustiga bossak, mana image HTML boshladi. Lekin mana bu rasm ko'rsatma. Sababi bu biz bergan tagga monand yonidagi media papkadan izlayapti ushbu rasm. Lekin buning yonida hech qanaqa media papka yo'q. Media papka bu turgan pages papkasidan tashqarida turibdi. Shuning uchun keling avval pages papkasidan chiqib olamiz. Chiqishimiz uchun boya o'rganganimizda 2 nuqta qo'yamiz, keyin slash qo'yamiz. Mana xotiraga olamiz. Mana shu holatda biz avval pagesdan chiqdik, keyin mediaga kirdik, medianing ichida imagesga kirdik, ana undan keyin mana bu faylni topdik. Mana shunaqa holat. Kim demak, rasm ko'rsatmoqchi bo'lsa, mana shunaqa usulda ko'rsatsin. Demak, hozircha tanaffus qilamiz. Hozirchaga mana shu ma'lumotlar yetadi. Xudo xolasa keyingi darsda yana davom ettiramiz. Sizlar ham mashq qilib ko'ringlar. Papkadan papkalarga o'tib ko'ringlar. Boshqa-boshqa rasmlar ko'rsatib ko'ringlar. Nafaqat JPEG, balki GIF yoki BMP va boshqacha BMPmida shunaqaroq boshqa turdagi PNG'lar bor. Shunaqaroq ko'rinishdagi rasmlarni ham qo'yib ko'ringlar. Savollar bo'lsa, demak, shaxsiy blogimdagi savollar bo'limida yo'llashingiz mumkin. Saytga a'zo sifatida kirganingizdan keyin ushbu sahifaga kirgan paytingiz mana bu aynan savol berish tugmasi ochiladi. Savol berish tugmasiga bosganingizda savol berish sahifasi ochiladi. Bu yerda savolingiz sarlavhasi, matni va boshqa ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Shu bilan submit tugmasini bosganingizda ushbu savol menga yetib keladi. Xudo xolasa, baholi qudrat men savollaringizga javob berishga harakat qilaman. Agar men javob bermagan taqdirimda ham ushbu savollar bo'limi ishtirokchilari javob berishlari mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.